hurmatli do'stlar bugun elektron dоverennostlar elektron notariat haqida gapirib o'tamiz assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar ko'pchilik chet elda yurgan vatandoshlarimiz shunday muammo bilan duch kelishadi farzandlari o'zbekistonda qolishgan va ularni kimdir bilan olib kelish kerak va buning uchun maxsus ruxsatnoma qilish kerak notarius orqali endilikda agarda siz rossiyada bo'lsangiz ushbu ruxsatnomani siz rossiyadan turib rasmiylashtirishingiz mumkin buning uchun siz e notariat uz saytiga kirishingiz kerak bo'ladi ro'yxatdan o'tish uchun sizga ichki yashil biometrik o'zbekiston fuqarolik pasporti kerak bo'ladi yoki id karta buni seriya raqamini kiritasiz va o'zbekiston raqamli sim kartangiz kerak bo'ladi ro'yxatdan o'tganingizdan keyin kerakli notarial harakatni tanlaysiz bu masalan bolangizni olib chiqish uchun ruxsatnoma bo'lsa ushbu notarial harakatni tanlaysiz va qaysi farzandingizga ruxsatnoma qilish kerak bo'lsa ushbu farzandingizni tanlaysiz va bolangizni chet elga olib chiqib ketyap turgan hamrohni ma'lumotlarini kiritasiz va o'zingizga kerak bo'lgan notariusni tanlaysiz yoki avtomatik ravishda sistema o'zi sizga notariusni belgilab beradi notarius o'zini vaqtidan kelib chiqib sizga va hamrohga sms yuboradi ma'lum kun va ma'lum vaqtda siz sistemaga kirib video konferens svaz orqali video orqali notarius bilan gaplashib notarial harakatni rasmiylashtirishingiz mumkin bundan tashqari ushbu sayt ta orqali siz boshqa notarial harakatlarni ham rasmiylashtirishingiz mumkin masalan oldi soti shartnomasini notarial tasdiqlatishingiz mumkin yoki aliment masalasida kelishuvni ham notarial tasdiqlashingiz mumkin shunday qilib umumiy qilib aytganda ushbu tizim juda judayam qulay oldinlari masalan ota ona har xil davlatda bo'lsa buning uchun notariusga kirib dоверенность rasmiylashtirish kerak bo'lardi keyinchalik bu doвereнnostni boshqa davlatga chiqarib yuborish kerak bo'lardi juda judayam ko'p harakatlar qilish kerak edi hozirda ushbu tizim orqali siz uyingizda turib hech qayerga chiqmasdan kerakli notarial harakatlarni rasmiylashtirishingiz mumkin shunday qilib ushbu mavzuga tegishli bo'lgan ma'lumotlarimiz shundan iborat agarda sizda biror bir savollar qolgan bo'lsa kommentariyada qoldiring va biz ularga javob berishga harakat qilamiz sog' bo'linglar hurmatli vatandoshlar